Assalomu alaykum, ideal xaridorlari. Yengilliklarimiz chiqqan, xudo xohlasa, ertagalikka yana bir ko'pra bambuklarimizni yana повтор i chiqdi bunimizni. 7 ta расцветка si bilan 48 dan 52 gacha bo'lgan, bo'ylari 1 metr. Lekin вообще zo'r ketyapti modelimiz. Toshlarini ham ko'ring, Swarovski tosh, oldi полный to'ldirilgan. Bo'ylari ham bama'no. Bundan tashqari bunimizni yana ranglari bor, горошка lilari. Shoshilamiz, soni kam. Повтор chiqyapti, darrov tugab qolyapti va velvetlarimizdan mana ertagalikka yangi partiyamiz, velvetlarimiz bahorgi variantda chiqqan. Bundan tashqari bambuklarimiz, ko'pra bambuklar, hamma modellarimizdan ko'plari modellarimiz повтор lanyapti, yangi yaxshi kelib turgan modellarimiz. Xo'p, o'tkazma modelimizni ham 14 ta расцветка si chiqqan bunimizni. Rangini ham ko'ringlar, juda ham chiroyli. Tepada Hermes modellarimiz. Toshli bambuk bo'lsin deganlarga bu tomonlarimiz полный toshli modellarimiz. Качество sifatlari 100% darajada qilingan. Velvetlarimiz ham bor. Qisqaroq qilib aytib o'tib ketamiz. Скидка ga tushirilgan velvetlarimiz ham bor. Xalatlarimiz so'raganlarga 48 52 gacha hamma modellarimiz bor va tugmalilar, большемерка larimizdan ham bor. Oldi qatorlarimiz velvet bambuk. Pastki qatorlar elektr 56 va versachigimiz ham hamma расцветка larimizdan bor. Aziz xaridorlar, ertagalikka sotuvimiz ishlaydi. Hamma ranglardan, расцветка larimizdan bor. O'tkazmalarimizni ham 14 ta ranglarimiz bor. Bu qaychi yoqaligimiz ham juda ham zo'r ketyapti. Olib ketganlar qayta-qayta повтор qilishyapti.